इस्लाम से न भागो राहे हुदा यही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। अज़ीज़ बिरादरलार व अपसिंगलार, Hazreti İmam Mahdi aleyhissalatu vesselam'ın 5. halifesi Hazreti Mirza Masrur Ahmad ayyadahullahu ta'ala bi nasrihil aziz 2024 yıl 19. yanvar günü okugan cuma hutbalarında Filistin üçün dua kılışka unda şunday dediler. Men Falastin uchun duo qilishga chorlab turaman. Endi musulmon davlatlarning ahvoli shunday bo'lib qoldiki, birlashib Falastinni qutqarish haqida o'ylash o'rniga musulmonlarning o'zlari urusha boshladilar. Endi Pokiston va Eron o'rtasida nizo chiqib qolganini eshityapmiz. Ular bir-biriga bomba ham tashladilar. Bu xavfli vaziyatni yaratmoqda. Alloh taolo musulmon davlatlari rahbarlariga aql va fahm farosat bersin. Ular uchun ham duo qiling. Alloh taolo ularga o'z maqsadini haqiqatda ham anglab, birlashgan ummat bo'lishini nasib etsin.